Haqiqiy o'zbek farzandi. Men o'zbekligimdan faxrlanaman. Manmi? Ha, siz. Shunday qilaman. Nima kerak edi sizga? Balon o'zingiz qanaqa qilasiz? Yo'q. Ha. Qiynamayman, bilmayman. Odamni uyidan chiqarib, mana bunaqa ahvolda, Да. benaski Rozi bo'lasiz. Nimalar chiqsa video tushib ketaveradi. Olinishi, отметilishi. Yaxshi qolinglar. Bugungi kunda siz nimaga majbursiz? Man nimaga majburman? Hech narsaga majbur emasman. Yashashga majburman. Qarindoshlar hamma vaqt o'g'ilbachalar mana shuni video qilaydi. Endi qizbachalar mana shuni video qilish bu xuddi bir sumkasini kavlagandek gapda. Men birinchi mana bunaqa narsalar eshitdik o'zi. Oldin kim edingiz, hozir kimsiz? Oldin odam edim, hozir ham odamman. Achkichamiz o'sha butiklardan olinganmi? Nima Сколько achkini стоит? yaxshi ko'raman. Nechi pul turadi bu? Yani pulini so'rasalar. Yo'q, yo'q, shu qiziqda. Bunisi podarka. Bunisini anaqadan olib kelganman. Сколько dollar? 250 dollar. 250 dollar. Chappa rostda gapirganda bir ikkita so'z ayting. Otto, otto. Ot. Ikkita so'z. Kecha professor Oton ko'rgan edimda. Человек-паук ta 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 ta. Bular hozir meni nefer deb o'yladi. Ne siz javob bering? Ha, реально neferda. Yo'qdan boshqa so'z? Yo'q, bo'ldi. Otto faqat. Otto, haylili. Zamina masla, если что. Ha, 4 mingtada alishadi. Ha, 4 5 mingta alishtirish kerak ekan. Man 4,5 mingtada. Ochkalarimiz qo'ymagan. Yarmi 2 bo'lganda butuni necha bo'ladi? 1. 4. Qarindoshlar kommentariyada o'zingiz To'rt, fikrlaringizni to'rt. qoldirib ketsangiz ham mayli. Remen to'qmaykansiz? Наоборот to'qaman. Ha, наоборот to'qasiz. Buni nima olgansiz? Bu ichida chiqqan podarka. Yo'q, bu mani зрением da problemam bu. Qarindoshlar so'zini ishlatib bir ikki og'iz gap gapiring. Qarindoshlar. Sizlar ham aslo yaxshi ko'raman. Shiltiqchalik sizlar. Oh, duxichaga qara. Bu nechi pul turadi? Bu бабушка m podarka qilgandi. Axir. Прокладки. Так, yopamiz buni. Ya, чё, nima hal? Тоже правильно, да. Man qarindoshlarim bu videoni ko'rsalaringiz, bu man emas, bu искусственный интеллект, потому что bizning oilada hali bunaqa neferlar chiqmagan. O'shaning uchun bu man emas, bu искусственный интеллект. На всякий случай поддержка qilib qo'yinglar. Короче, Сердечко. Buni cho'ti tortilmadi. Jim. Shoshmang, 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 shoshmang. Sinadi ot birinchi. Alishtiraman, 200 ming topdi. 100 ming. Тем более. Hammasi chiroyli kiyib, mani issiq ahvolda chiqardi.